assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari bugun sizlar bilan birgalikda telefonimizdagi уведомлния mana bu yerdan yuqoridan har qanday уведомления chiqib keladi telegram facebook whatsapp hammasidan kelaverganligi uchun bu biz bularni o'zimiz qo'lda to'xtatib qo'yishni o'rganamiz demak bu uchun menyuga o'tamiz va parametrlarga kiramiz ya'ni nastroyka rus tilida ho'p bunda bizda bildirishnomalar bo'limi mavjud har qanday telefon uchun faqat redmi yoki boshqa bir telefon turlarida pastda yoki boshqa bir ilovalarning ichida joylashgan bo'lishi mumkin lekin doim bildirishnomalar bo'limi telefonda mavjud bo'ladi bildirishnomalar bo'limiga kiradigan bo'lsak bizda barcha ilovalar berilgan bu yerda va hammasini yangi yuklangan ilovalarimizning hammasida уведомления yoniq bo'ladi hozir menda masalan google xromega uh, уведомления uh, yoniq turibdi agarda men xromedan biron bir faylni загрузка qiladigan bo'lsam mana shu yerda menda menyuda uh, загрузка qilinayotgan fayl ko'rinib turadi agar sizda shunaqa уведомления kerakemas ilovalar ya'ni mana bu uch tm pochta estmalarda turgan bo'lsa bularni o'chirib qo'yishingizni maslahat beraman sababi pochtangizga juda ham ko'p xat kelib qolishi mumkin agarda biron bir saytga kirganingizda уведомления qilib uh, qo'ygan bo'lsangiz sizga har safar yangilik jo'natganligi sababli sizda pochtadan juda ko'p xatlar keladi va siz ularni ko'raverib ko'raverib telefoningiz eski bo'lsa hattoki telefoningizni qotirib qo'yishiga ham olib kelishi mumkin shuning uchun bularni o'zingizga uh, keraklisini qoldirib kerak bo'lmaganlarini o'chirib qo'yishni tavsiya qilaman